بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وإن شئت جعلت الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيز ومحترم دين قرداشلارımız، bir neçe küllerden buyan türlü mescitlerde alıp gelirkenimiz ruhi terbiye, qalb pokligi, axloq sayqali mavzusidagi suhbatimizni davom ettiramiz. Kecha shahrimizning masjidlaridan birida kufr va nifoq haqida so'z yuritdik. Bu ikki narsa bandaning qalbiga ofat bo'ladigan narsalardan ekanligi, har bir mo'min musulmon inson bu narsalardan hazir bo'lishi, ehtiyot bo'lishi, ularga mutlaqo yaqinlashmasligi zarurligi haqida so'z yuritdik. Bugun Alloh subhanahu va taoloning o'zidan yordam so'ragan holimizda ana shu mo'min musulmonning qalb maqomlariga zid bo'lgan, Alloh subhanahu va taoloning ismlari, payg'ambar alayhissalotu vassalomning xuluqlari bilan xuluqlanishga teskari bo'lgan narsalardan, katta bir qalb ofatlari bo'lgan narsalardan biri shirk to'g'risida qo'limizdan kelganicha suhbat o'tkazib bayonot berishga harakat qilamiz. Shirk so'zi arabcha so'z bo'lib, bizda ham deyarli shunga yaqinroq sherik degan so'z ishlatiladi. Sherik degani bir narsaga ikkita da'vogar bo'lishi, ikkita ega bo'lishi yoki bir nechta ega bo'lishini bildiradi. Misol uchun, bir odam yolg'iz o'zi savdo qilayotgan bo'lsa, keyin yoniga sherik chaqirsa, ana shu yerda shirk sodir bo'ladi, sheriklik sodir bo'ladi. Ikkovi qo'shilib bitta savdoni yuritayotgan bo'ladi. Endi shariat islohida ruhiy tarbiya ustozlari, mashoyixlarini ta'rifida shirk degani Alloh subhanahu va taologa undan boshqani sherik deb e'tiqod qilish yoki ana shunga bir amalni qilishni aytiladi. Alloh taologa sherik borligini e'tiqod qilish turlicha bo'ladi. Birinchi turini ulamolarimiz mustaqil deydi, istiqlol. Ya'niki Allohning o'zining mustaqil sherigi bor. Buni ba'zi bir adabiyotlarda ikki xudolik ham deyiladi. Ikkita xudo bor deb e'tiqod qilishadi, ikkovi mustaqil. Bir-biriga bog'liqlik joyi yo'q. Biri yaxshilik xudosi, ikkinchisi misol uchun yomonlik xudosi. Qadimda mana shunaqa shirkni shunaqa turib bo'lgan. Dunyoda ikkita xudo bor. Biri yaxshiliklarni egasi, ikkinchisi yomonliklarni egasi. Ana nima yaxshilik bo'lsa yaxshilik xudosidan bo'ladi, nima yomonlik bo'lsa yomonlik xudosidan bo'ladi deb ana Allohni ikkita yoki uchta yoki to'rtta deb xudoni mana shunaqa e'tiqod qilishgan. Bu shirkni eng ashaddiy ko'rinishlaridan biri hisoblanadi. Ikkinchisi, Allohga unaqa mustaqil alohida boshqa bir xudoni emas, balki unga bog'liq bo'lgan zotlarni, ya'niki bog'liq bo'lgan
sheriklarni e'tiqod qilinadi. Misol uchun Allohning xotini bor deydi. Allohning o'g'li bor deydi. Mana arab mushriklari farishtalar Allohning qizlari deyishardi. Boshqa bir qavmlar Iso alayhissalomni Allohning o'g'li deydi yoki o'g'il xudo deyishadi. Bu ham nihoyatda og'ir shirklardan hisoblanadi. Qaysi bir qavm Uzayr ibnulloh degan, Uzayr Allohning o'g'lidir degan e'tiqodni qiladi. Bularda demak Allohga shirk keltirish katta xudoni yaniga xotin, o'g'il, yana qiz, mana shunga o'xshagan narsalarni qo'shib qilingan buzuq, nihoyatda demak yomon tarzidagi bir gunoh sifatidagi shirklar hisoblanadi. Shuningdek, shirkni yana bir ko'rinishlaridan Alloh taologa butu sanamlarni shirk keltirish. Buni ularni Allohga, ya'ni ki katta xudoga yetkazuvchi vositalar deb e'tiqod qiladi. Mushriklar, arab mushriklari o'z sanamlari, butlarini ana shunday e'tiqod qilar edilar. Ular o'zlari tillari bilan aytadilarki, biz va ma na'buduhum illa yuqarribana ilallohi zulfa. Biz ularni o'ziga shundoq ibodat qilmaymiz. Biz ular bizni Allohga yaqinlashtirib qo'ysin deb vosita chiqilib ibodat qilamiz deyishardi. Ana shu sanam degani, sanam degani yuzi odam shaklidagi bo'lgan haykal xudo. Shuni sanam deyiladi. Bud degani odam shaklida bo'lmasa ham qandaydir bir shakllarni qilib olgan, shunga xudo deb topinishadi. Bunaqa shirkni kelib chiqishiga asosiy sabab insoniyat tarixidagi ahli solih kishilarni ulug'lashni noto'g'ri yo'lga qo'yishi orqali kelgan. Qur'onda bir necha sanamlarni, butlarni nomi kelgan: Vad, Suva, Yag'us, Ya'ud, Nasr degan. Mana shular deydi tafsirchilarimiz, o'zi aslida o'z vaqtlarida ahli solih kishilar bo'lishgan. Ko'pchilikka taqvoda o'rnak bo'lishgan, yaxshi ishlarni qilishda namuna bo'lgan, hammalarning hurmatini qozongan kishilar bo'lishgan. Vaqti soati kelib, ajali yetib, haligi odamlar o'rgandan keyin kishilar bularni eslab turishimiz kerak. Bular tiriklik vaqtida hammamizga yaxshilik qilishgan edi, xayr barakaga sabab bo'lgan edi deb qabrlarini alohida qilib qo'yishib, sekin-sekin qabrining ustiga suratini qo'yishib, undan keyin haykal qilishib, vaqt o'tishi bilan haykalni alohida boshqa joyga ko'chirib, otamiz qilgan edi, biz ham qilamiz deb yillar, yuz yillar o'tgan sari borib, avloddan avlodga o'tib kelib, oxiri bular xudo deyishgacha borib yetishgan. Shuning uchun payg'ambarimiz alayhisolatu vassalom dastlab payg'ambar bo'lib kelganlarida shirkka qarshi demak kurash boshlaganlari shundan. Xo'p, Ka'bai Muazzamani, Ka'bani ichida eshigini ochib ichiga kirganda 360 dan ortiq butni tikishib qo'ygan ekan. U hovliga, masjidning atrofiga qo'yganlarini qo'yaverasiz. Har qabilaning o'zining xudosi bor, har oilaning o'zining xudosi bor, har mahallaning o'zining xudosi bor. Mana shu darajagacha yetishgan ekan. Endi shirk e'tiqodini inson aqli uchun, inson zoti uchun, inson tafakkuri uchun or nomus nihoyatda sharmandachilik ekanligini tasavvur qilib ko'ringlar. Bir odam yog'ochni olib yo'nadi. Bir shakl qiladi. O'zi bir shakl qilib turib, yo shunga o'zi chopinib, sajda qilib ibodat qiladi, yo bozorga olib chiqib sotadi, uni biri sotib olib, u ibodat qiladi.
Ya'ni o'zini qo'li bilan o'zi, demak chopib, taroshlab qilgan yog'ochga o'zi meni xudom bu. Menga baxt beradi, saodat beradi, mendan zararni qaytaradi degan e'tiqodni qilib, shunga sajda qiladi, topinadi. Mana shu darajada insonning aqliga or bo'lgan, inson nomi uchun isnod bo'lgan narsa aynan shu shirkdan kelib chiqadi. Hazrati Umar ibn Xattobni hammamiz yaxshi bilamiz. U zot insoniyat tarixida payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Hazrati Abu Bakrdan keyin eng buyuk aql egasi sifatida dunyoga tanilgan odam. Hozirgi kunda g'ayri musulmon odamlari, islomdan xabari yo'q odamlari dunyo tarixi bo'yicha insoniyatga eng ko'p moddiy foyda keltirgan odamlarning ro'yxatini tuzishganda birinchi o'rinda payg'ambarimiz bo'lganlar, to'rtinchi o'rinda Hazrat Umar bo'lganlar. Shu demak, saviyadagi buyuk inson o'zini mushrik vaqtidagi holatlarini eslab aytadilar. Safarga chiqib, karvon bilan yo'lda ketyotib, ibodat qilgisi kelib qopti. Darrov borib xurjunini qarasa, xudosi esdan chiqib qopti, uyda qopti. Lekin ibodat qilgisi kelyapti. Qarab, xurjundan bundoq qilib, xurmoni topibdi-da, olib, xurmoni mundoq-mundoq qilsa bir-biriga yopishadi. Shunaqa qilib yopishtirib, bir kallani chiqarib, oldiga qo'yib olib, shunga yana kelib topinib, o'shundan iltijo qilib, duo qilib, narsalarini so'rabdi. Ya, ko'ngli to'lib xursand bo'pti, mana ibodatni joyiga qo'ydik. Bu yoqdan endi ishimiz xudo xolasa yaxshi bo'ladi deb. Yurib-yurib och qopdi. Qarasa o'sha xurmodan boshqa narsa yo'q. O'tirib olib, nega yoniga qo'yib yebdi. Yeb bo'lsa qarasa xudosi yo'q, yeb qo'yibdi. O'zi keyin aqliga, o'zlarining aqliga kelib kulib ahmoqligimdan dedi, orqa charqamcha yotib qoldim. Mana shu, ya'ni saviyada shirk mana shunaqa holatda bo'lgan. Shirk mana shunaqa holatda bo'lgan, ana shunaqa butlar, sanamlar to'la bo'lgan joyda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam tavhid aqidasini Allohning amri bo'yi tarqatganlar. Mana shunday buzuq e'tiqodlarni hammasini yo'qqa chiqarib, yakka Allohga ibodat qilish, faqat Allohning o'zigagina iymon keltirish, hamma yaxshilik va yomonni hammasini Alloh taoloning o'zidan deb bilish aqidasini kishilarning qalbiga joylashda harakatda bo'lganlar, Allohning yordami bilan bu narsa yuzaga chiqqan. Ana shu ma'noda Qur'oni Karim shirkka qarshi juda qattiq o't ochgan. Qur'oni Karimda 96 oyatda shirk to'g'risida ma'lumotlar kelgan. Shirkning yomonligi, shirkning gunohi kechirilmasligi, mushriklik eng pastkashlik ekanligi va shunga o'xshagan bir qancha ma'nolarni ifoda etuvchi 96 ta oyat Qur'oni Karimda aynan shirk masalasini muolaja qilgan. Bu katta adad hisoblanadi. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rohmanir rohim. Inna Alloha la yaghfiru an yushraka bihi va yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Alloh taolo. Alloh o'ziga shirk keltirishini kechirmaydi. Boshqasini kimga xohlasa kechiradi. Boshqa nima bo'lsa bor, gunohlar ko'p. Bandalar qiladi. Ularni kechirishi mumkin, lekin shirkni kechirmaydi. Inna Alloha la yaghfiru an yushraka bihi. O'ziga shirk keltirilishini mag'firat qilmaydi Alloh. Undan pastroq bo'lsa, Alloh kimga xohlasa o'zi kechiradi. Umid qilsa bo'ladi. Lekin shirkdan yo'q. Mushrik holida o'lgan odamni joyi dozax abadiy qoladi, azobni eng qattig'iga duchor bo'ladi. Boshqa bir oyatda Alloh taolo aytadi: "Innamal mushrikuna najasun." Mushriklar najasdir. Bundan og'ir gap yo'q. Bundan og'ir gap yo'q.
Va shunga o'xshagan oyatlar hammasi shirkni juda qattiq qoralaydi. Siz bilan biz mo'min musulmon bandalar, ummati Qur'on, ummati Muhammad alayhissalomni shirkni har qanday ko'rinishidan hazar qilishga chaqiradi. Bu narsada demak, biz nihoyatda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Qalbimizda shirkni hech qanday bir ko'rinishi bo'lmasligi uchun harakat qilishimiz kerak. Buning uchun shirk nima? Undan qanday qutulamiz bilishimiz kerak. Mana shu suhbat ana shu borasida boryapti. Buni ilm tarzida o'rganyapmiz. Inshaalloh duo qilib turasizlar, kitoblari chiqadi, undan o'rganamiz. Mana bu bizni qalbimizni poklash. Qalbimizda yagona Allohning o'zidan boshqaning muhabbati qolmasligi uchun qilayotgan harakatimizni bir bosqichi bo'ladi. Shirk ulamolarimizni taqsimlashlaricha ikkiga bo'linadi. Katta shirk, kichik shirk. Kecha kufr va nifoqni gapirganimizda ham aytdik. Kufr ham katta, kichik bo'ladi. Nifoq ham katta, kichik bo'ladi. Kattasi aqida masalasiga bog'liq bo'lib, unga duchor bo'lgan, tamom, ketdi. Nifoq ham shu. Kichik shirk amallarga bog'liq bo'lib, u gunoyi kabira hisoblanadi. Undan tozalanish uchun mo'min musulmon odam o'z chorasini zudlik bilan ko'rish kerak. Shirkda ham shunaqa. Shirkni ulamolarimiz aytadiki, shirk bu Alloh taoloning zotida, ismida, sifatida, amallarida va hukmida boshqani shirik qilish. Allohning zotida deganini aytib o'tdik. Allohning zoti yolg'iz emas, ikkita desa shirk. Balasi bor, xotini bor desa shirk. Alidaqa yordamchisi bor, kichkina xudochalar yetkazib turadigan desa, u ham bo'lmaydi. Ana endi boshqa taraflardan ham biz juda ehtiyot bo'lishimiz kerak ekan. Hech bir narsani Allohga shirk qilish, tenglashtirish ma'nosi bizdan sodir bo'lmasligi kerak ekan. Alhamdulillah, bizni buyuk baxtimiz islomga kirganimiz, iymonda bo'lganimiz, ummati Muhammaddan bo'lganimiz buyuk baxtimiz, bizda o'sha katta shirklar yo'q. Katta shirklar yo'q. Alloh ikkita demaymiz, o'g'li bor, qizi bor demaymiz, xotini bor demaymiz, oraga butni qo'shmaymiz, boshqa xudo bizni juda saqlagan. Nihoyatda saqlagan. Lekin kichik shirk ma'nosida yana ham daqiqroq, aniqroq tushunchaga ega bo'lishimiz va o'zimizni ichimizda bo'ladigan bo'lsa, bo'lish ehtimoli bor, unga qarshi kurashib yo'q qilish paydan bo'lishimiz kerak. Ana shu ma'noda ba'zi bir tushunmovchiliklar bor bizda ham. Misol uchun Alloh subhanahu va taoladan o'zgadan yordam so'rash ma'nosi. Ko'proq aziz avliyolardan, qabrlardan mana shu niyat bo'ladi. Palon kishi farzand ko'rmayotgan ekan, hasti bahodinga borib o'sha yerda bir farzand so'rash niyati bor ekan. Kasali tuzalmagan ekan, palon avliyoni qabriga borib o'sha yerda duo qilib so'ramoqchi ekan, undoq ekan, bundoq ekan. Yoki borgan ekan bo'lib qopti. Palonchini daraxtiga latta boylab 7 marta aylangan ekan, qiz tug'ibdi, o'g'il tug'ibdi. Mana shu gaplar hammasi shirk. Shirk Alloh o'zi saqlasin. Demak, farzandni faqat Allohning o'zidan tilanadi, so'raladi. Shifoni ham yolg'iz Allohning o'zi beradi. O'tgan suhbatlarimizda aytdik, sahobalardan Abdulloh ibn Mas'ud aytganlarki, ehtiyot bo'linglar. Sizlarning biringiz o'zini iti orqali ham shirk keltirib qo'yadi. Mana shu it bo'lmasa uyimni o'g'ri olardi desa, mushrik bo'ladi. Chunki itni uyini qo'rishni, o'g'ri olmasligini sababchisi qilyapti. Asos sababchi Alloh. Agar Alloh xohlasa 1000 ta it qo'ysa ham o'g'ri olib ketadi uyini.
Mana shu ma'nolarda demak biz nihoyatda ehtiyot bo'lishimiz kerak ekan. Demak, bir narsani so'rashda yolg'iz Allohning o'zidan so'rash kerakligini yaxshi tushunishimiz kerak. Azizlar, avliyolar, ahli solihlar hammasi ulug' zotlar, muborak zotlar, lekin ulardan qabrda turgan kishilardan farzand so'rash, baxt saodat so'rash, moli dunyo so'rash mutlaqo mumkin emas. Azizlarni, avliyolarni, ulug'larini, oddiy musulmonlarni qabrini ziyorat qilish yaxshi narsa. Shariatda bor. Ziyorat qilsin, duo qilsin, fotiha qilsin, ibrat olsin, hammasi yaxshi. Lekin qabrdagi kishidan farzand so'rash, qandaydir bir ishdan najot so'rash, dardiga davo so'rash ma'nolari mo'min musulmon bandaga mutlaqo to'g'ri kelmaydi. Xuddi shuningdek, Allohdan boshqaga nazr atash. Bu ish ham o'zicha rivojlangan. Qayerda ziyoratgoh bo'lsa, o'shini atrofiga olib borib qo'y so'yish, echki so'yish. Atab qo'ydim, balamni tug'ilganda atagan edim deb oldin kokilam qo'yishib qo'yar edi. Sochini bir qismini olmay o'stirib yurar edi. Ha, nimaga oldirmaysan desa, buni Shoymardan odaga ataganmiz, bitta qo'y boqyapmiz, shu sal kattaroq bo'lganda borib so'yib, shunda oldiramiz deyishar edi. Qo'yni boqib katta qilib, qarindosh urug'ini 5-10 kishini yig'ib borishadi. Borib yanakan o'sha yerda o'sha Shoymardan otaga atagan bo'lsa, shu niyat bilan qo'yni so'yishadi. Ehtimol bismillah deyishar, lekin niyat shu. U yerda sho'rva oshini qilib yeb, ichib, u yerda bu yerdagilarga berib, yanakan bolani haliga olinmay tashlab qo'ygan kokil deb atalgan o'sib turgan sochini yanakan olsa bo'ladi, bo'lmasa bo'lmaydi. Hozir unaqalarni men ko'rmayapman, ehtimol qolib ketgandir, ehtimol yana viloyatlarimizda bordir. Lekin shunga o'xshagan narsalar bor. Qaysi mozorni qarasangiz, chorshanba kuni borsangiz, to'la odam, erkak, xotin aralash, qiychuv, hamma yo'q qon, qo'y so'ygan, go'shini ko'targan, ana shunaqa holat. Bu ham bo'lmaydi. Demak, nazr atab, jonliq atab so'yadigan bo'lsa, yolg'iz Allohni o'ziga bo'ladi. Boshqa tarafga ketmaslik kerak, boshqa e'tiqodga bormaslik kerak. Shuningdek, Allohning ismi bilan, ismidan boshqa ism bilan qasam ichish ham shirk deydi ulamolarimiz. Kim qasam ichadigan bo'lsa, Allohning ismi bilan ichsin, bo'lmasa jim tursin. Palonchining haqqi, pistonchining haqqi deb Allohdan boshqa ismni qo'shish, demak, bu ham shirkning ko'rinishlaridan biri hisoblanar ekan. Bu ma'noda ham biz nihoyatda ehtiyot bo'lishimiz kerak, aqidamiz pok bo'lishi kerak, buzuq tarafga ketib qolmasligimiz kerak bo'ladi. O'sha kichik shirk degan narsalardan Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomni o'zlarini huzurida ba'zi bir gaplarni gapirganda ham inkor qilganlik holatlari bor. Bir odam kelib, bir masala bo'yicha gapirib, oxirida inshaallohu va sha'ta degan. Agar Alloh xohlasa va siz xohlasangiz deganda jim bekor aytibsan. Allohni meni Allohga shirik qilma deganlar. Demak, faqat hamma narsa Allohni mashiyati xohishi bilan bo'ladi. Payg'ambar alayhisolatu vasallamni Allohga atf qilmaslik kerak. Keyingi boshqa bir hadisda to'g'rilab aytdilarki, inshaallohu thumma sha'ta. Alloh xohlasa keyin siz. Keyin Allohdan keyin bo'lsa mayli. Mana shunaqa taraflardan ham juda ehtiyot bo'lishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, ba'zi bir paytlarda shu hadislarda kelgan shirk lafzi turli gunohlarga ishlatilgan. Misol uchun kim folbunga borib uni aytganiga ishonsa, shirk keltiribdi. Yoki falon narsani qilsa mushrik bo'pti degan. Ayniqsa riyo bobida juda ko'p shirk so'zi ishlatiladi.
Bularını, kichkina narsalarni, kichkina shunga o'xshagan narsalarni dindan chiqarib yuboradigan shirk emas bular. Chunki payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam haligi suhbatdosh kishiga, boshqa taraflarga "Esan kofir bo'lding, yana la ilaha illallohni yangidan ayt, u bu" deganlari yo'q. Qattiq gapirib, xatosini tushuntirib, to'g'rilab qo'yganlar xolos. Shundan bu odam gunohkor bo'ladi. Amaliy gunoh qilgan bo'ladi, tavba qilish kerak. Lekin o'sha bir og'iz gapni o'zi bilan kichkina shirk, riyo ma'nosidagi shirkda bir gapni o'zi bilan dindan chiqib qolmaydi degan xulosani ulamolarimiz qilishgan. Mana ko'rib turibmizki, hayotimiz davomida, muomala davomida, boshqa taraflarda nihoyatda ehtiyot bo'lib harakat qilishimiz kerak ekan, aqidamiz shirk tomonga zarracha ham burilmasligi lozim ekan. Bu buyuk bir dard hisoblanadi. Mo'min musulmon insonning qalbida undan zarracha ham bo'lishi kerak emas. Mabodo ba'zi bir ko'rinishlari bo'lib qolsa, Allohning zikri bilan uni yo'qotish, o'sha narsa to'g'risidagi aqidani to'g'rilash, gap-so'zni to'g'rilash, xatti-harakatni to'g'rilash lozim bo'ladi. Allohning zikri, ibodat, aqida yaxshi, demak, ta'limotlarni har kuni o'rganib doimo sof aqida bilan turishda inshaalloh shirk va uning ko'rinishlariga demak qarshi kurash bo'ladi. Bunda mo'min banda ulardan xalos bo'lib yaxshi bir holatda inshaalloh hayot kechirib boradi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni shirkni barcha qismlari yu turlari, kattasi yu kichigi, amalisi yu e'tiqodi hammasidan o'zi asrasin. Shirkka hech qachon bizlarni yo'liqtirmasin. Ba'zi bir xatolarimiz bo'lsa, o'zi mana shu ulug' kunlarni sharofatidan mag'firat aylab, unaqa xatolarni takrorlamasligimizni nasibi ro'zi qilgan bo'lsin. Endi savollaringizga javob berishga o'tamiz. Savol: oddiy suvlarga Kavsar, Jannat degan nomlar qo'yib sotishmoqda. Shu ish to'g'rimi? Albatta, o'sha Kavsar deb yozib qo'ygan shishadagi suv Kavsar emasligini hamma biladi. Uni egalari bir yaxshi niyat bilan go'zal ismni shior qilib olganliklari e'tibori bor. Shuning uchun bu narsani ulamolarimiz gunoh bo'ladi deb aytishmagan. Chet ellarda ham shu Kavsar degan nomlik ichimliklar bor. Savol: ko'p qavatli uyda yashayman. Qo'shnilarim boshqa dindagilar. Hayitda taom ulashdik. Ular bizni qutlashdi. Keyin Pasxa bayrami bo'ldi. Biznikiga tuxum olib chiqishdi. Shu taomni yeyishda ikkilandik. Nima qilishimiz kerak edi? Boshqa dindagi kishilar bilan qo'shnichilik, oldi-berdi aloqalari qilish, ya'niki ular dushmanlik qilmasa, ular yaxshi niyat bilan muomala qilib turgan bo'lsa, joiz narsa. Bor narsa. Hatto bizda mana shu aralashib yashab, o'zaro muomala bo'lib turganligini, demak, e'tiboridan ahli kitoblarning ayollariga uylanishga ham ruxsat berilgan. Ularni o'zini dini ko'rsatmasi asosida so'ygan biz uchun halol bo'lgan hayvonlarni go'shidan yeyishga ham Alloh taolo ruxsat bergan. Mana shu ma'nolarda bir-birini demak hurmat qilish, qo'shnichilik asosida demak ehtiromni joyiga qo'yish bo'laveradi. Lekin bizni o'zimiz uchun harom qilingan narsalar bo'lmasligi kerak. Ularni dinini aslini, demak dinini ifoda etuvchi narsalar bo'lmasligi kerak. Misol uchun janozasiga borsa bo'ladimi g'ayri dinlarni deb so'raladi. Bo'lsa bo'ladi, lekin ibodatiga qatnashilmaydi. Chetda turiladi. Ta'ziya bildiriladi, boshqa bo'ladi, lekin ibodatiga kirib mu'min musulmon odam qatnashmaydi. Ular ham shunaqa kelib ta'ziya bildirib, demak o'zini hamdardligini bildiradi, sekiga chiqib turadi. O'zi namozni qo'shib o'qishmaydi, misol uchun. Savol: homilador ayol qurbi yetsa roza tutsa bo'ladimi? Bo'ladi. Qurbi yetsa, o'ziga zarar kelmasa, bolasiga zarar bo'lmasa, vaqtida tutaman deb o'zi ixtiyor qilib tutsa bo'ladi. Lekin ba'zi bir tushunmagan odamlar, dindan yiroq odamlar buni hozir teskarisini aytadi. Bekarga bu savol kelgani yo'q. Hozir shaharda
emizikli xotin roza tutishi mumkin emas degan gap yuribdi. Bir ayol tutayotgan ekan, o'zi qiynalmayotgan ekan, bolasi ham qiynalmayotgan ekan, och deb ochirish boribdi. Menga eri kelib o'zi so'radi, "Mani ayolim shunaqa qilyapti-da, odamlar tutib bo'lmaydi deb ochirish vardi, nima qilay?" dedim. Bilmaganlar, din ilmlarini o'qimaganlar, guvohnomasi bo'lmaganlar fatvo bermasin. Ana shu ayolning ro'zasini ochganini, gunohini o'sha fatvo bergan tortadi, Xudo xolasa qiyomatda javobini beradi. Rasul akram alayhisolatu vasallam hadislari bor. Man uftiya bi g'ayri ilmin, ismuhu ala man afta alayhi. Kim bilmasdan, berilgan fatvo orqali ishini to'g'ri bo'lib qolsa, o'sha fatvo beruvchi gunohini ko'taradi, tortadi. Ajra'ukum alal futiya, ajra'ukum alan nari dedilar payg'ambar alayhisolatu vasallam. Kim fatvo berishga jur'atliroq bo'lsa, dozoqqa tushishga ham jur'atliroq o'sha. Dozoqqa tushishga jur'at qilib turib fatvo beryapti deganlar. Shuning uchun bitta ikkita soxta fatvoni berib, "Men olimman" deb gerdayishni o'ylab qilmalaring. Dozoqning ishi bu. Birovni adashtirib, zalolatga ketkizib, ibodatdan qo'yib, savobdan qo'yib, uni gunohsini hammasini o'zini yelkasiga olishni o'ylab qo'yish kerak. Savol: Shariatimizda ishon, to'ra, sayyid kabi silsilalar mavjudmi? Ular qizlarini ana shu silsiladan bo'lganlarga uzatishlari to'g'rimi? Xo'p, o'sha ishon, to'ra, sayyid boshqa deyotganlarni o'zlarini silsilalari bo'ladi. Ya'ni otalaridan kelgan misol uchun otasi kim, bobosi kim, katta bobosi kim, hammasini yozug'ligi bo'ladi. Payg'ambar alayhisolatu vasallamni imomi Hasan nabiralarigami, imomi Husayngami, kimgadir yetib boradigan bo'ladi. Xo'p, boshqalari ham shu, ba'zilar Hazrat Abu Bakrga borishi mumkin, yana boshqa. Ashunaqa silsilalari bo'lsa, va silsilani nasab ilmini bilgan odamlar tasdiqlagan bo'lsa, keyin e'tirof qilinadi. Hozir shunaqa ilmli kishilar bor ekan. Silsilalarni ko'rib, qarab, bu to'g'ri, bu noto'g'ri deydigan. Misol uchun Suriyada shunaqa olimlar bor ekan. Nasab ilmini olimlari. Qaysi silsiladan nechta odam o'tgan, ular kim, nima, hammasini yoddan biladigan, qo'llarida hujjati bor odamlar bor ekan. Ana o'shalar, ana o'shalar tasdiqlab bergan bo'lsa, bular biz falonchini nasldanmiz desa bo'ladi. O'sha yaxshi bir nasldan bo'lsa, payg'ambar alayhisolatu vasallamning avlodlaridan bo'ladigan bo'lsa, sayyidlardan, boshqalardan bo'lsa, bosh ustiga, nihoyatda yaxshi. Lekin dinni tutsa, taqvodor bo'lsa, boshqalarga o'rnak namuna bo'lib yursa, ina keyin hurmati bo'ladi. Faqat silsilani ko'tarib olib o'zi g'ayri shar'iy ishlarni qilib yursa, namoz o'qimasa, bu yoqdan nima to'g'ri kelsa shuni qilaversa, u silsila bir pul bo'lib qoladi keyin. Ahli taqvo bo'lsa, ibodatli bo'lsa, yaxshi bir inson bo'lsa, albatta uni musulmonlar haligi sayyidligi uchun, payg'ambar alayhisolatu vasallamga nasabi yetib borganligi uchun hurmatlarini qiladi. Bu borga kelgan ahli baytni hurmat qilish, boshqalar hammasi kelgan. Lekin haligi shart bilan. Qiz bermasligini ham aytgan savolda, u o'zlarini ishi, lekin shariatda hamma barobar hisoblanadi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning davrlarida asli qul bo'lgan qora tanlik mo'min musulmonlarga Quraysh qabilasini aslzoda qizlarini berganlari bor. Mana Zayd ibn Harisaga payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'zlarini ammalarini qizi Zaynabni olib berganlar. Hazrati Bilalni Abdon degan ukalari bo'lgan. Shu kishi Qurayshni katta qabilalardan birini bir qiziga sovchi bo'lib qolgan. Shunda akasiga kelgan, "Aka, shu falonchining qiziga uylanmoqchiman, birga borsangiz" deb. Bo'pti deb borganlar. Demak, Hazrati Bilal juda ochiq, shaxdam, jasur inson bo'lganlar. Kirib, "Ey birodarlar, biz aslimiz qulmiz. Biz aslimiz qulmiz, qora tanlik. Islom bilan Alloh bizni musharraf qildi.
qizlaringizni so'rab keldik, bersalaringiz xursandmiz, bermasalaringiz Allohu akbar degan. Shu anda haligi qabilani hamma oqsoqollari o'rnidan turib, aka sizdan bo'ladigan bo'lsak biz berdik deyishgan. Mana shu gap. Ku masalasi, ya'ni kim shunaqa palonchiga bermaydi degan masalasi keyinroq chiqqan masala, bu ham turmush tajribasidan olingan. Misol uchun o'shanaqa bir katta oilada o'sgan qizni sal soddaroq odam olsa, keyin oralarda chiqishmovchilik bo'lib, xotini san oyog'i yolong qayoqdan kelib qolganining boshini aylantiryapsan deydigan holatlar ko'p bo'lgandan keyin shuni ham bir surishtirilsin deb qo'yilgan xolos. Bu shariatning qoidasi emas. Fiqhda ehtiyoj yuzasidan tajriba orqasida shu oilalarning mustahkam bo'lishini o'ylash ma'nosida qilingan ish bu. Savol: bizning qishloqda mayitni mozorga olib ketishganidan keyin uyda taom tayyorlab turishadi. Mehmonlarning ba'zilari uzoq joylardan kelishganligi uchun ularni ovqatlantirishadi. Bu marosim 2-3 kun davom etishi mumkin. Shu to'g'rimi? O'lik chiqqan uyda dafndan boshlab 3 kungacha taom pishirib ulashish o'lik egalari tarafidan qilinishi bizning shariatimizda ruxsat berilmagan makruh narsa hisoblanadi. Uzoq joylardan kelganlarga qo'shnilarnikida berilsin. Qo'shnilar musibatzadalarga yordam bersin, o'sha yerda berilsa yaxshi bo'ladi. Lekin uzoq yerdan kelganlar ham bo'lishi mumkin. O'sha Qashqadaryolarda o'sha oshga, go'shga yaqinda kelganlar ulardan ko'proq o'zini tashlaydi. Bor narsa, agar o'sha molni so'ymasa, nima bir qop tuzni ko'mdingmi? Otangdan azizmidi bu moling deb qo'yishmasdan yurib majbur qilib so'ydirishadi. Oshni so'ydirishganlar qo'ni-qo'shni mahallani rahbarlari bo'ladi. U uzoqdan kelganlar uni demaydi, uyalishadi, notanish bo'ladi, uyalishadi ular. Qashqadaryo, Surxondaryoda uzoqdan kelganlar yordam bo'lsin deb birorta qo'y ham olib kelishadi o'zlari. Lekin so'yadiganlar boshqalar. Shuning uchun odamlarning gapidan uyalishdan ko'ra Allohdan uyalish kerak axir. Shariatni amrini qilish kerak. O'zi birov musibatga uchrab, otasidan, onasidan ajrab turibdi. Hali o'ligini ko'mishgani yo'q, so'yishni janjali chiqadi. Dafndan qaytib kelguncha ovqatni pishirib qo'yish uchun hayvonni oldin so'yish kerak. Hali o'lini yuvmasdan turib hayvon so'yishni janjali boshlanadi. Ular hammasi shariatga to'g'ri kelmaydi. Na shariatga, oddiy insoniyatchilikka ham to'g'ri kelmaydi. Bunaqa narsalarni biz tushunishimiz kerak, o'rniga qo'yishimiz kerak. Alhamdulillah mana Toshkentda yo'q. Toshkentliklar hozir boshqa yerlarni ko'rsa hayron bo'lishadi. Lekin 15 yil, 16 yil oldin bor edi. Boringki 20 yil oldin. Xuddi shundaydi, o'lik turar edi, dasturxon solinar edi. Alloh xayrlarini bersin, ulamolar aytishdi, boshqalar yordam berishdi, sekin-sekin ana yo'q bo'ldi hozir. O'shini qisa bo'lar ekan. Demak, boshqa taraflar ham shu narsani qilishi kerak. Hozir Toshkentda o'lgan kuni dasturxon sovib qo'ysa, hamma o'zini noqulay his qilib qoladi odamlar. Nimaga buni bo'ldi deb. Biror yerda mabodo xato bo'lib qolsa, hech ko'tarish olmaydi. Ana shu demak narsani boshqa viloyatlarimizda ham shu ishlar bo'lib turgan joylarda ilmning ahli ilmlar, imom domlalar, mahallaning oqsoqollari, katta kichiklar yo'lga qo'yishlari kerak. Birovni o'lib qolganini, uni bola chaqasini mol qo'yini so'yib yeb ketishga fursat deb bilmaslik kerak. Xudoyini keyinchalik majbur emas xudoy qilish. Hech majbur emas, ixtiyoriy, o'zidan, oilasidan oshirganda, ko'ngliga tushganda kun sanamay, oy sanamay qiladi. Oshirganda qilsa mayli. Yaxshi savob bo'ladi, o'rganiga ham tayadi, o'zi ham savob bo'ladi, kelgan ham bahramand bo'ladi. Lekin o'rgan kuni so'yib, ertasiga so'yib, bu shariy ishlarni bilan qilib, mol pulni bekor, xatti-harakatni bekor keltirib, yana gunoh to'plab olish nima keragi bor? Savol: nomahramlarga qarash zehnni o'tmaslashtirib, xotirani susaytiradi deb eshitdim. Chindan ham shundaymi? To'g'ri. Gunohlarning hammasi shu. Nomahramga qarasham gunohlardan bittasi. Boshqa gunohlar ham shu. Bizning hozirgi darslarimiz shunga bog'ishlangan.
qalbni gunohdan qanday poklanadi? Har bir gunoh, har bir fisq ish, isyon hisoblangan, gunoh hisoblangan narsa har bittasini qilganda insonni qalbida bitta dog' paydo bo'ladi. Bir odam bir og'iz yolg'on gapirsa, qalbiga bitta dog' tushdi. Ikkita bo'lsa ikkita bo'ldi, uchta bo'lsa ko'payib-ko'payib qalbi dog' bo'lib hammasi mog'orga aylanib qoladi deydi. Keyin fosiqqa aylanib, gunoh qilganda burniga pasha qo'nganchalik ta'sir qilmaydigan holga kelib qoladi. Xudo saqlasin. Shuning uchun gunohdan to'xtash bilan birga banda istig'for aytib, tavba qilib, qalbini doim poklab turishi kerak bo'ladi. Arab tilida fisq so'zi yomon ma'noda bir narsani yorib chiqishga aytiladi. Donakni demak qo'yib qo'ysa, shu donakni ichidagi mag'zi yorib, donakni yorib chiqib ketsa, ana shuni fasaqa deydi arab tilida.